Nessuno uomo di me. Ega sono usi opo. Kenapa? Gaile ke jahal ko. Ya. Ini ko. Kallasi ishladi lekin. Gazni birinchi chiqazib yubordi, lekin yo'q. Buni qoch, yo'q, qoch ketdi. Ey, bolalar yoqib o'tmanglar. Qoch, dalloq yere. Voy, ona. O'zi penimiz deb ishkaram bunaqa yon mashina ham o'tganda suv bilan o'chirmaydi. Suv bilan o'chiradi. Penimiz bilan o'chiradi buni. Ya bu suv bilan o'chir, yaqqindir. O'zi aslida penimiz bilan o'chirish kerak. Buni hozir tutib yotdi, bu suv bilan o'chirib bo'lmaydi. Penimiz bilan qoplab qo'yib o'chiriladi bu narsa. Havo aylantirmasdan. Qo'ymaydi, motorlar qoplaydi.